Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan Sanjar Aminbayevich. Do'stlar, hammanglaringizning xabarlaringiz bor. Yaqinda 25-dekabr kuni Buxorodan uchib ketib, 27-dekabr kuni obratni qaytib kelgan edim. Lichina asosida Rossiyaga uchgandim. Rossiyadan o'tkazishmay obratni qaytarib yuborishdi. Hozir endi yaqin kunlarda yana ketmoqchiman. Bitta aka xolalarga obrashatsiya qildim. Sizlarga ham mana shu nomerlarni qo'yaman. Если что keladiganlar bo'lsa, mana shu yerda nomerlar turadi. Telefon qilib bemalol gaplashib, dogovor qilishlaringiz mumkin. Endi ketishni asosi lichina bo'lmaydi, do'stlar. Firma bo'ladi. Firma asosida ketiladi. Firma asosida ketilib, tushunadiganlar tushunsin. Borgandan keyin nima deydi, hamma joyingiz ochiq, xohlagan joyingizga ketasiz, o'tgandan keyin xudo xohlasa deb manga ham obeshat qilishyapti. Yaqin kunlarda uchsam, man sizlarga polnusda hammasini padronni ko'rsatib chiqarib beraman videolarda. Mana shu yerda nomerlar turadi, nomerlarga bemalol telefon qilib gaplashib pullarni bilishlaringiz mumkin. Bo'lmasa mana shu yerga ketgan o'zlarimiz yurtdoshlarimizni videolari bor, mana shularni bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Mani kanalimda kanalga obuna bo'lib like tugmalarini bosib qo'ysangiz xursand bo'lardik. Mana O'zbekistondan keldilar. Qayerdan keldilaringiz, birat? Namangan. Namangandan uchib kelyapsizlarmi? Ha. Mana Namangandan uchib kelyaptilar, mana bir avtobus odam. Parijchi? Ha? Bakan Sankt Peterburg yo'nalishi. Mana o'zi Sankt Peterburgga uchib ketyapti. O'zbekim aviakassasi ishonchli ekan. Mana bu yer akamiz ham shu yerdan o'tgan biletni mana o'zi xudo xohlasa ketyapmiz. Центр расположен в Сибирском пролете. Мы приносим извинения за вынужденную задержку рейса, связанную с поздним прибытием воздушного судна. Гаприн, ассаламу алейкум. Азиз юрташлар, мы с вами в Санкт-Петербурге едем келдик. Авиакасса Узбегинге катта рахмат. Хамма хизматлар яхши, яхши едем келдик. Хаммаса хақиқи. Мана ака сиздан битта гаприн кана. Яхши едем. Қайдан уштиларыз? Namangandan uçtik. Uçtik Primo Reis bilen Rabota deyip Kırgız'dan. Doğru mu? Doğru. Bana. Adamlar geldi bana. Ammaga katta rahmat bana. Amma kursan mı? Kursan mı? Kursan mı? Katta rahmatlar. Assalamu alaikum. Bana Namangan, Sankt Peterburg. Dönüşü bilen resimiz geldi. Bana bu da olası test. Covid'ga topshirishga ketyapmiz. Inshaalloh hammasi sog' salomat. Kutib oldik.